Aktyor Shahzod Sultonovga tahdid qilishmoqda. Xabaringiz bor, bundan bir necha kun avval Shahzod Sultonov bilan ro'y bergan voqea haqida ma'lumot bergan edik. Shahzod Sultonov o'zining Instagram sahifasida ushbu videoni shu izoh bilan qoldirgan. Bu odamni eski shaharda hojining o'rtog'i Aziz deb aytsa hamma bilar ekan. Hoji esa hozir Dubayda ekan. 21 dekabr kuni Toshkentga kelib, meni uyimdan olib chiqib ketar ekan dedi Shahzod Sultonov. Hoji keladi 21-da chiroyli gapiring, chiroyli eshitaman. Uyini sudrab olib chiqib, dapskat qilaman, men podvalat qilaman o'zimga shu narsani. Chunki sen mitodizeniya qilib qo'ygansan. Tilingdan ketib qolgansan. Aka, men turizmda turman agar siz bilan. Siyni bu, svitoy, siynim taqiydigan bo'lsangiz, men turizmda turman aka. Sinimga meni svitoyga sen dijeniya qilib qo'ygansan. Nima dijeniya qilganman? Yo, nito dijeniya qilib qo'ygansan. Nima dijeniya? Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, dijeniya qilib qo'ygansan. Aka, agar shu действие bo'lmasa, shapalolab tashiyman sizni. Bo'ladimi? Gapingga javob bera olmay qolasan. Yo'q, nimaga men javob beraman? Eploliydigan gapingni gapiring. To'g'rimi? Eploliydigan gapingni gapiring uka. Xo'p, hozir kuchga taqab gapiryapsiz. Eploliydigan gapingni gapiring uka. Menga qo'lingni pasta qilmagan menimcha. Siz kuchga taqayapsizmi hozir? Bu taqiyman ham, kuchga taqaganingiz uchun men ham kuchga taqayapman. Menchimisan. Menga bu narsa ko'chada gapiryapsiz-ku. Men ko'cha emasman. Ko'cha anaqa bola emasman. Farqi yo'q. Luboy tomonlama gaplashaman sen bilan. Bo'ldi, aka. Agar hoji kelib sen tirik chiqib ketgan o'sha sog' bo'lgan, omon bo'lgan, o'shandan keyin gaplashaman. Tirik chiqib ketgan. O'shanda gaplashaman. Bo'ldi. Sen hoji 21-kuni men 21-kuni hojing bilan gaplashgan, o'shandan keyin sen bilan o'zimdaman, aka, o'zimdaman. Aka, indamasamchi. O'zingga o'xshamayapsan-da. Aka, bundan xo'p bo'ladi deb muomala qilaversamchi, aka. Menga qara, qo'lingni pasta qilmagin, qo'lingni pasta qilmagin. Joyiga tiqib qo'yaman hozir. Qanday joyiga tiqib? Sen shunday joyiga tiqib qo'yamanki, bu turinma aka. Hozir senga bitta gapni gapiraman, eshit tur. Oxirigacha eshit. Sen bizning sestruqaga dijeniya qilib qo'ygansan. U menga qara, meni Aziz deyshadi. Eshaqaga borasan, hojingning o'rtog'i Aziz kim desang, senga gaz kanalini tushuntirib berishadi. Seni eshit oxirigacha gapimni. Hoji hozir Toshkentda emas. Qayerda? Dubayda. Sinisiga dijeniya qilib qo'yibsan. Yomon gap gapirib qo'yibsan. Nima yomon gap gapirib? Menga qara, sen nima bo'lganini men bilmayman. Короче, hoji menga telefon qildi, "Aka, mana shu bolani topasiz, dijeniyaga kursga qo'yib qo'ying" dedi. 21-da kelaman Toshkentga. Dekabrda. 21-dekabrda keladi. Sestruqasi nima degan bo'lsa, gaz kanalini